Nima qilding? Hech narsa qilmadim, ne qo'yib qo'yapti? San, xo'p, nima qilish kerak sani? Bo'ldimi, shunaqa qilib bola bo'lib qoladimi? Ha, opa, siz quchoqlaysiz, keyin yoningizda shu birga yotamiz, keyin bo'ladi, bo'lsa agar qanaqa qilib bitta o'psa bo'ldimi? O'pishamiz. O'pishsiz bolali bo'lib qoladi. Ha, dur, qanaqa qilib? O'pishadi. Xo'p, shunaqa qilsa bolali bo'lib qolar ekan. Ha. Qanaqa qilib? Keyin hatto bilaymi buni man sizni yashamagandim-ku. Nima? Man sizni qattan bo'lishim. Nima? Turmushga chiqqanimda gapirasiz. Nima? Uylanib ko'rmagan, turmushga chiqib ko'rmaganman-ku. Yo'q, nima faqat o'pishsa bolali bo'lib qoladimi? O'pishsa bolali bo'ladi, ha? Yo'q, yo'q. Ha, o'pishsa. Qanaqa qilib? Boshqalar bilan o'pishsa ne bolali bo'lmagan? Ular bilan siz o'pishganmisiz kimdir bilan? Yo'q. Qattan bilasiz unda? O'zing aytyapsan-ku, ko'chada ko'rganmiz. Nimani ko'rganman? O'rtoqlarim o'pishganini ko'rganman-ku, qizini. Sizni o'rtoqlaringiz qizini o'pganini ko'rganmisiz? Ha? O'lib turib o'pgan, yotib o'psa bo'ladimi? Shu yotib o'pganda. Ko'chada yotadimi? Yo'q, uyida. Uyiga borganmisiz siz o'rtog'ingiz? Ha? Ha? Nima? Ne ovozing uzilib ketdi? Alo. Alo. Eshitilyaptimi? Ha, gapir. Gar bo'lib qoldingizmi? Ne? Ovozing eshitilmay qoldi-yu. Gapiryapman-ku, baqirib-baqirib. Voy shang'i. Shu shunaqa bo'lib qolar ekanmi? Bo'lmadi-yu. Bo'lgan. Bo'lmadi. Voy, 1 yil o'tib ketdi-yu, bo'lmadi ish bola. Ana, unda kasal bo'lgandir. Qiz. Kasal emas ekan. Qiz kasaldir yoki. Yo'q, sog' ikkalasi. Ha, unda qattan bilasiz, qattan bilmayman nega bo'lmagan. Nima folbinmanmi? Aytsanku, yotib o'pishsa bo'lib qoladi. Yotib o'pishmagandir, sizga ko'rsatmaydi-ku o'pganini. Ko'rsatganda? Qattan ko'rdingiz? Ko'rdim. Labidan o'pish kerakmi? Ha, labidan o'pish kerak edi. Necha marta? Labidan, yuzidan o'paveradi, o'paveradi. O'zi to'yguncha o'pishi kerak edi, bola to'yguncha o'padi. Keyinchi? Keyin birga uxlaydi, quchoqlashib yotib, kiyimdami? Kiyimda, kiyim uyalmasa kiyimsiz yotadi-da. Kiyimsiz uyalma, bir qiz har xil bolalar bor-ku, uyatchan bolalar ham bor. Uyalsa qizidan yechmaydi. Yoki qiz bola uyalsa yechmaydi. Sen nima qilasan? Men to'yimizdan keyin yechmasdan uxlayman. Ne? Uyalamasdan. Nimasidan uyalasan? Hamma narsani yechib yotish kerakmi? Ha? Voy? Ha. Hech narsa qolmaydimi ustimda? Yo'q. Yo'q, qoladi. Nima qoladi? Ko'ylakmi, nimadir yotadigan. Voy, uni qanaqa tiqadi? Nimani tiqadi? Pasingga. Pasimga? Pasimga nima tiqish kerak? Nima tiqsa bo'ladi o'zi? Voy, ana. Mashina tiqmaganman-ku. Man tiqaman-ku. Nimani tiqasiz hop? O'shani. Qaysini? O'shani. O'shani oti bormi? Bor. Nima o'zi u? Pastda-da u. Yeydigan narsami? Yo'q. Plastmasmi, temirmi, nima? Oltinchi qo'lim. O'yinchoq. Nima? Oltinchi qo'lim. Oltinchi qo'l? Ha. Siz oltita qo'lingiz bormi? Yo'q, cho'nchagini tiqsam oltita bo'lib qoladi. Emas, gap tushunmayapman. O'zbekcha qilib gapiring. Voy. Bola qanaqa bo'lishini bilmas ekansan-ku. Bola aytdimmi? Quruq pishgandan bo'lmaydi-ku. Bo'ladi. Ne, bo'lmaydi. Ular qo'rqib o'pishgandir. Yaxshi o'pmang. Ko'p bitta shunchaki bor. O'rtog'ingiz bilan bor. O'rtog'ingiz bilan o'sha qiz bitta o'pgan. Bo'ldi. Boshqa o'pmagandir. Bolali bo'lish uchun necha marta o'pish kerak? Ko'p o'pish kerak. Quchoqlashib yotibmi? Ha. Qayerda yotish kerak? Anu, farqi yo'q. Kelin kuyov bo'lsa, shu spalni garniturida yotadi. Shu, man to'ydan oldin unaqa yotmaganman. O'pib ko'rganman. Aytdim-ku, boya o'g'il bolani o'pmaganman, katta bolalarni. Yo'q, bizani uyimizda o'g'il bola yo'q. Yo'q. Ana o'ptirishi ham, o'pishi ham yoqtirmayman. Ne, boya yoqtiraman dedingni o'pganlarni. Katta-kattalarni. Ha, shunaqami? Ha. Bizani uyimizda o'piladigan odam yo'q. O'pishgan odam yo'q. Men borman-u. Siz borsiz, siz bizani uyimizda emassiz-ku. Hop, ko'rishamiz-ku. Hozir? Ko'rishamiz-ku, deyapman. Hop, ko'rishamiz. O'paymi shunda? O'zim o'paman. Qanaqa qilib? O'zim. Boyagida qiz telefonni o'pdim-ku, mana shunaqa o'paman. O'pishamizmi? Mana shunaqa. O'pishamizmi? Yo'q, o'pishmaylik. Ha, просто keyin o'pishamiz. Ha, просто mana shunaqa. Bitta qilib o'pamiz. O'pishmaymiz. O'pishmaymiz. Ha, bir marta o'pishaylik. Man-ku. Ha? Men o'pishni bilmayman. Men ham bilmayman. Siz o'pasiz, o'pishasiz. Sen jim turasan? Ha, bilsam javob qaytarardim. Voy. Voy, o'zim masalimsan-da. Bola qanaqa bo'lishini aytaymi? Bola qanaqa bo'lishini aytaymi? Ha, ayting. Bilasizmi? Nega unda mendan so'radingiz? Sen jinni noto'g'ri javob berding. Meni qiynalib ketdim gapirib. Birinchi bob. Nima? O'pishadi. Ha, mana shuni aytyapman-ku. Oy, xo'p, bo'pti. Bolali bo'lish uchun nima qilish kerak? O'pish kerak. Faqatmi? Ha. Faqat o'pishib yotursa bo'l, bolali bo'lib qoladi. Ha, o'psa yoz. Hech narsa qilmaydi pastga. Shu bo'ldi. Quchoqlab yotadi o'zi. Quchoqlab yotadi, bo'ldimi? Yechmasdan yotadimi? Quchoqlab erkalab yotadi, bo'ldi. Yechinib yotadimi? Ha, yechinib ham yotadi har xilda. Ha, yo'q. Xolasi yechin. Mana ruxsat so'rab yechinmaydi-ku. Yechinsam mayliman deb. Ha. Qiz bolani pastigi nima qiladi? Qiz bolani pasti oyog'igami? Yo'q, o'rtasiga. O'rtasigami? Ha? Pastligigami? Nima? Pastligi bor o'shadigami? Tiyadimi? Ha? Tursiymi? Tursini yechadimi? Qiz bola xolasi yechadi. Keyin nima qiladi o'tiga? Ushlaydimi? Ushlashi kerakmi? Bilmadim. Ushlab bo'lmaydi-yu. Nega? Nima bor o'zi u yerda? Anonisi bor. Nimasi? Uyat joyi bor-da. Uyat joy nima u? Topishi. Ko'rmaganman. Nima u? Topishi bor. Nimasi? Et bo'ldi, aytdim 2 marta. Nima boshqatdan ayt bor, eshitmadim u. Topishimi nimasi? O'shanisi bor. Topishi. Shunaqasi bormi? Uni qanaqa bo'ladi u? U yurakchami? Uchburchi. Anu shu nega aytishim kerak emas sizga? Voy, kimga aytasan? Boshqa bolaga aytasanmi? Menga aytmas. Yo'q, hech kimga aytmayman. To'ydan keyin ko'rib olasiz. Voy, shunaqa qilsanmi? Yo'q, uyalaman. Uyalma. Mengachi bitta gap aytaymi? Ha. Anu, men o'zim nomimni tarqatib yubordingiz. Ne sen bu temaga o'tib olding? Mengachi, anu, temaga o'tishim sababi bor. Nima bo'ldi? Har xil rasmni tashlashadimi? Men o'chirib qo'ysam ham, o'chirib tashlasam ham bittalab o'chirib chiqaman. Ko'zlarim og'rib ketadi. Blokka tiqqanimcha tiqaman, turib ketganman. Hid qilib oldim, jonga ham tegib ketdi. O'zi o'chirib tashlamoqchi edim. Bor yo'q. Voy, voy. Menga anu bir xillari insofli ekanda, ro'za bilan, juma bilan deb anu namoz o'qiydimi o'sha bolalar, yaxshi ekanda. Yo'q, ularchi unaqa emas ular. Ha. Ular 15 ta ekan qora akalar-yu. Nima degani u? Ularni o'zidan aqlli yasab oladi-da. Omeriga tarqatib yuborish. Bo'lmasa-chi, u bitta tekin qiz bersa bo'ldi, yotib oladi u. Unaqa ishonmang. Unaqa bolalarga aldab sullab gapirsa. Bilib turman shuni, o'qimay chiqib ketaman. Nega yozmaysiz, o'qib chiqib ket. Har xil viloyatdagilar, toshkentliklar yozadi. Yana behayo uyatsiz rasmni jo'natadi menga. Sani ko'rasan ochib. Yo'q, ochib qo'ygan bo'ladi men ochsam. Ochib qo'ygan bo'ladi sen ochsang. A? Ne boshqasida ochilib qolmaydi, senda ochilib qoladi. Menga anu rasm emas, qimirlab o'tiradi. Qimirlab? Ha, qimirlaydi, lekin gapirmaydi-da, qimirlaydi. Nima qimirlaydi? Odam o'sha bolami, qizmi, qayerdan bilay, chet elliklarmi? Nima qiladi? Nima qilyapti ekan u? Yechib olgan, uyatsiz, yomon o'padi, yomon narsalar. Rasm bo'lsa aylanib o'tiradi, ochganini ochadi. Eski menga yoziladi-ku mana, siz hozir yozdingiz. Bo'ldi, bidillama, bo'ldi. Tushunarli. Qildingiz, men nomerimni tarqatib yubordingiz. Ne san likilading? Qo'shib shartmidi? Ne san likilading? Keyin mani har xil gruppalarga tiqib qo'yishadi. Oy, aytmaysanmi? Diyor akamni qizimni tiqmanglar mani unaqa joylarga deb. Sizni qayerdan taniydi ular? Taniydi-yu, O8ni administratori desang. A? Obbo. Kanalimni aytsang taniydi. Kanalingiz qaysi sizni? O'sha tarqalgan joying. Tarqalgan joyim otini men bilmayman. Voy, bilmay qo'ya qol. Olib tashlayman. Olib tashladim-ku, likkilasang yana tiqib qo'yaman. Yo'q, unaqa qilmang. Qisib berasanmi? A? Raqsib yurasanmi aytganimni qilib? So'kinmang. Ha, aytganingizni qilaman. Ikkilanmaysanmi? Yo'q. Bo'ldi. Ko'rishmaganman-ku. Xo'p, ana qiz bilan bola nima qiladi? Shundan gapirsangchi.